Assalomu alaykum ustoz. O'g'lim juda terliydi. Psixosomatikasi nima? Lechenie oldik. Shunda ham terlayapti. Inson tanasidan ter chiqishi qandaydir ichki xavotirning sababi hisoblanadi. Nimadan xavotirlanyapti o'g'lingiz? Nimadan? Balkim uni kimdir qabul qilmaslikdan xavotirlanayotgandir. Yoki bo'lmasam o'g'il bolalarda, yosh bolalarda hali endi mana bu rivojlanish boshlangan vaqtda qizlarga yoqishga harakat qilishadi. Bu insonning tabiiy instinkti. Qizlarga yoqishga harakat qilishadi. Va keyin bu yerda ichki xavotir uyg'onishi mumkin. Yoqmaysam-chi? Yoqtirishmasa-chi degan. Bu birinchi yo'li bo'lishi mumkin. Ikkinchi yo'li og'ir vazn ham bo'lishi mumkin. Og'ir vazn bo'lsa, bu yerda ham ayni mana shu xavotir ishlashi mumkin. Shuning uchun o'g'lingizdagi bunday xavotir bor yoki yo'qligini aniqlashingizni maslahat beraman va o'g'lingizni yaxshi sifatlari, yaxshi fazilatlarini yozib borib, uni o'ziga eslatib turishingizni ham maslahat beraman. Shunda o'g'lingiz o'zini qabul qiladi va balkim xavotir yo'qolib, mana bunda terlash ham chekinishi mumkin.